O'zbekiston ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga yo'l harakatini buzgan piyodalar uchun jarimalarni ko'zda tutuvchi qo'shimchalar kiritildi. Endilikda yo'lni kesib o'tayotgan piyodalar turli chalg'ituvchi vositalardan foydalanganda, ular respublikada belgilangan eng kam ish haqqining 3dan 1 miqdorida jarimaga tortiladi. Muxbirimiz Xadiya Abdullayeva mavzuga doir tahliliy lavha tayyorladi. Yo'l harakat qoidalariga kiritilgan yangi o'zgartirishning muhimligini Akmal boshqa haydovchilardan ko'ra ko'proq tushunadi deyishimiz mumkin. Roporasi 1 yil avval aynan piyodalarning bu kabi qoida buzarliklar sabab u yo'l transport hodisasiga uchragandi. Damas avtomashinasini boshqarayotgan Akmal o'z signalini eshitmagan piyodani urib yubormaslik uchun rulni chetga burdi va falokat yuz berdi. Xo'sh, ayb kimda edi? Yo'l piyodasi qizilga chiqib kelgan, na quloqda na ushnik bilan shunaqa jarayonda sodir bo'ldi. Ikkiga ko'rmagan, men shu chap tomonga qaramasdan o'tib ketayotganda men qizni ko'rib majbur bo'ldim shu svetoforni borib urishga. Qahramonimiz gaplardan ham ko'rinib turibdiki, oddiy e'tiborsizlik mana shunday yo'l transport hodisalariga sabab bo'lgan. Bu holatda qoidani buzgan piyoda emas, aynan haydovchi jabrlangan. Bu birgina misol. Biz esa shahar ko'chalari bo'ylab harakatlanib, vaziyatni o'rganishga, mavzuni to'liqroq yoritishga harakat qildik. Men o'ylaymanki, men pishxodlar o'tayotganda, men har xil chalg'ituvchi naushnik, telefonlarni ishlatmaslik kerak. Chunki ular o'z hayotlarini xavfga qo'yadilar. Bu hayol bilan naushnikda gaplashib, bir qadam buyoqqa chiqib yuboradi. Reski to'xta olmayman. Odamlar bor, yo'lovchini yiqilib tushishi mumkin, bosh tepib qoladi. Shu deganlar har xil vaziyat bo'ladi. Xo'sh, haydovchilarimizning bu kabi e'tirozlarga piyodalar qanday javob berishadi? Nima uchun ular yo'lni kesib o'tayotganda chalg'ituvchi vositalardan foydalanishadi? Kechirasiz, telefondan foydalangan holatda yo'lni kesib o'tayapsiz. Bu hayotingiz uchun xavfli emasmi? Bilmadim, bu to'g'ri zarar har xil holat bo'lishi mumkin. Masalan, birinchisi noto'g'ri o'sha nima desam ekan, eshitmasligi mumkin, ana shu tutayotganda. Nega unda siz aynan foydalanasiz? Chunki hozir menga uydagilar telefon qilishadi, o'shaning uchun qoldim. O'qishdan chiqib ketaman hozir uyga. Yo'q, ko'rdim-ku, birinchi mashinalar to'xtagandi, keyin o'tdim. Xabari o'qishimizda aytishdi, naushnik bilan o'tsa shtraf ekan, shuning uchun naushnikdan yechib o'tyapmiz. Avval foydalangansiz? Ha, balki bo'lgandir. Shu narsani qarori eshitib, endi yechib foydalanmasdan o'tyapmiz. Faqat qaror uchunmi? Yo'q, o'zimiz ham uchun. Haqiqatda yo'l harakat qoidalarining yangi tahriri har birimiz uchun muhimdir. Shu o'rinda bir ma'lumot. Endi yo'lni kesib o'tayotgan piyoda turli chalg'ituvchi vositalardan foydalansa, unga nisbatan joriy yilning 24-sentabr kunidan boshlab piyodalar tomonidan xuddi shunday qoidabuzarliklar sodir etilgan taqdirda respublikamizda joriy etilgan eng kam oylik ish haqqini 3dan 1 qismi miqdorida jarima solinishiga sabab bo'ladi. O'ylaymizki, kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kelgusida shu piyodalar tomonidan bunday qoidabuzarliklarni sodir bo'lishini oldini olishga, sodir bo'lgan taqdirda esa ularga tegishli ta'sir choralarini ko'rsatishga, demak, xizmat qiladi. Lavhadan qanday xulosa chiqarish o'zingizga havola. Biz faqat yo'l qoidasi umr foydasi ekanligini yana bir bor eslatib o'tmoqchimiz xolos. Hadiya Abdullayeva, Abdurahim Abdulxayev, O'zbekiston Online yoshlar informatsion dasturi uchun.